Assalomu alaykum, hurmatli yosh kardiologlar, talabalar, magistrlar, klinik ordinatorlar. Bugundan boshlab biz elektrokardiografiya asoslariga bag'ishlangan sikl darslar siklini boshlayapmiz va bu siklimiz bir necha darsdan iborat. Bu sikllarimizda, bu darslarimizda shu EKG'ning eng asosiy, eng zaruriy qismlarini birgalikda muhokama qilamiz. Endi bugungi birinchi mavzumiz elektrokardiografiyaning eng muhim qismlaridan biri yurakning o'tkazuvchanlik sistemasi va EKG tarmoqlar qo'yilishiga bag'ishlangan. Birinchi navbatda elektrokardiografiya to'g'risida agar suhbatlashsak, elektrokardiografiya bu yurakda hosil bo'ladigan elektr jarayonlarni yozib olish usuli. EKG'ni tushunishdan oldin birinchi navbatda biz yurakning o'tkazuvchanlik tizimini bir esga solaylik. Yurakda elektr impulslar vena cava superior va vena cava inferior orasida joylashgan sinus tugunida hosil bo'ladi. Sinus tuguni P hujayralardan iborat. P hujayra demak pacemaker sözden olunayaptı. Pacemaker. Yani impuls hasıl kılıcı degen mazmunlu bildiradı. Sinüs tugunun P hücayraları 1 minutda 60-90 martta impuls işlep çıkarışı mümkün ve birinci dereceli avtomatizm markazı bölüp soblanadı. Sinüs tugunudan 3'te katta trakt ajralib chiqgan. Bular Bachmann, Wenckebach va Torrell traktlari. Chap bo'lmacha uchun Bachmann traktidan alohida shoxcha ajralib chiqgan. Bu traktlar atrioventrikular tugunga o'tadi. Atrioventrikular tugun bo'lmachalar aro to'siqda 3 tabaqali klapanga yaqin joylashgan. Atrioventrikular tugun 3 qismdan iborat bo'lib, yuqori, o'rta va pastki qismlardan iborat bo'lib, AV tugunning o'rta qismida impulslarning fiziologik saqlanish hodisasi ro'y beradi. Ya'ni nima degani? Impuls sinus tugunida hosil bo'ldi, bo'lmachalarni qo'zg'atdi. AV tugunning o'rta qismida impuls biroz saqlanadi, fiziologik saqlanadi. Undan keyin qorinchalarga impuls o'tadi. Ya'ni mana bu bo'lmachalar qo'zg'aldi, EKG'da nima hosil bo'ladi? EKG'da P tishcha hosil bo'ladi, P hosil bo'ldi. Endi AV tugunda impuls biroz saqlanyapti, lenta harakati to'xtamagan, shu uchun lenta harakati davom etayotganligi uchun bu yerda PQ segment hosil bo'ladi, ya'ni to'g'ri chiziq. Va undan keyin qorinchalar qo'zg'algandan so'ng qolgan tishchalar, ya'ni qolgan QRST tishchalar hosil bo'lar ekan. Demak, mana bu PQ segment bu AV tugunning o'rta qismida impulslarning fiziologik saqlanishi hisobidan. AV tugun GIST tutamiga o'tadi. GIST tutami qorinchalar aro to'siqda joylashgan. Endi Bachmann, Wenckebach, Torrell traktlari, AV tugun, GIST tutamining yuqori qismlari ham P va T hujayralardan iborat. P va T hujayralardan iborat. T hujayra demak asosiy vazifasi tranzit, ya'ni impulslarni o'tkazib berish. Impulslarni o'tkazib berish. Faqatgina patologik holatlarda bu qismlarning P hujayralari 1 minutda 40-60 marta impuls ishlab chiqarishi mumkin va 2-chi darajali avtomatizm markazi bo'lib hisoblanadi. Demak, mana bu ko'k bilan chizilgan joylar bu 2-chi darajali avtomatizm markazi bo'lib hisoblanadi va 40-60 marta impuls ishlab chiqarishi mumkin. Demak, GIST tutami o'z navbatida o'ng va chap oyoqchaga bo'linadi. Chap oyoqcha o'z navbatida oldingi va
orqa shoxchalarga bo'linadi. Oyoqcha va shoxchalardan ko'p miqdorda purkinye tolalari ajralib chiqqan. Bu tolalar subendokardial joylashgan purkinye hujayralari bilan tugaydi. Purkinye hujayralari bilan tugaydi. Ya'ni impulslar oxir-oqibat o'sha kardiomiotsitgacha, ya'ni purkinye hujayrasigacha yetib boradi. Demak, giz tutamining pastki qismlari, oyoqchalar, shoxchalar, purkinye tolalari ham P va T hujayralardan iborat bo'lib, patologik holatlarda bu qismlarning P hujayralari 1 minutda 25-45 marta impuls ishlab chiqarishi mumkin va 3-chi darajali avtomatizm markazi bo'lib hisoblanadi. Normada ritm boshlovchisi faqat sinus tugunini bo'lish kerak, lekin patologik holatlarda, masalan, ektopik aktivlik oshganda, ekstrasistoliyalarda, boshqa holatlarda yoki sinus tuguni suslik sindromida sinus tuguni ishlamasa, ishdan chiqsa, boshqaruvni o'ziga 2-chi yoki 3-chi daraja avtomatizm markazlari oladi. Xo'sh, yurak o'tkazuvchanlik tizimi to'g'risida qisqacha shu. Yurakning asosiy funksiyalari to'g'risida qisqacha gaplashamiz. Demak, yurakning asosiy 5 ta funksiyasi mavjud. Bu avtomatizm, ya'ni tashqi ta'sirlarsiz o'z-o'zidan impuls ishlab chiqarish. Ikkinchi funksiyasi bu o'tkazuvchanlik. Ya'ni yuqorida hosil bo'lgan impulslarni yurakning pastki qismlarida o'tkazib berish. Keyingisi qo'zg'aluvchanlik, kelgan impulsga javoban qo'zg'alish. Qisqaruvchanlik, demak, miokard, kelgan impulsga javoban miokard qisqaradi va 5-chi xususiyati, 5-chi funksiyasi bu refrakterlik. Refrakterlik bu qo'shimcha impulslarga javob bermaslik xususiyati. Refrakterlik absolyut va nisbiy bo'lishi mumkin. Absolyut refrakterlik qo'shimcha impuls kuchi qanday bo'lishidan qat'i nazar, yurak unga javob bermaydi, yurak unga e'tibor bermaydi. Va nisbiy refrakterlik bu agar qo'shimcha impuls kuchi asosiy impulsdan kuchliroq bo'lsa, yurak qisqaradi. Qo'shimcha impuls asosiy kuch impulsdan kuchsizroq bo'lsa, yurak unga e'tibor bermaydi, qisqarmaydi. EKG tarmoqlar hosil bo'lishida birinchi navbatda biz elektrodlarni joylashtirishimiz kerak. Demak, o'ng qo'lga qizil elektrod yopishtiriladi. Chap qo'l sariq, chap oyoq yashil va o'ng oyoq qora elektrod qo'yiladi. Qora elektrodning asosiy vazifasi yerga ulanish va qora elektrod EKG tarmoqlar hosil bo'lishida ishtirok etmaydi. Endi aytib o'tish kerakki, har bir tarmoq o'zining musbat va manfiy tomoniga ega. Musbat va manfiy tomoni bor. Demak, birinchi standart tarmoq chap qo'l va o'ng qo'l orasidagi potensiallar farqini yozib oladi. Demak, birinchi standart tarmoq uchun chap qo'l plus, o'ng qo'l minus. Ikkinchi standart tarmoq uchun chap oyoq plus, o'ng qo'l minus. Va uchinchi standart tarmoq uchun xo'sh, chap oyoq plus, chap qo'l minus tomoni bo'lib hisoblanadi. Endi mana bu uchburchak Eindhoven uchburchagi deyiladi. Kuchaytirilgan tarmoqlar to'g'risida gapirsak, demak, asosan 3 ta kuchaytirilgan tarmoqlar mavjud. Bular AVR. Demak, AVR bu abbreviatura, demak, qisqartmalar. A augmented, ya'ni kuchaytirilgan, V voltage, voltaj yoki tarmoq, R right yoki o'ng degan so'zdan kelib chiqqan. Ya'ni o'ng qo'ldan kuchaytirilgan tarmoq. AVR uchun o'ng qo'l plus tomoni kuchaytirilgan tomoni, chap qo'l va chap oyoq yig'indisi tarmoqning minus tomoni bo'lib hisoblanadi. AVL uchun bu yerdagi L left so'zidan olinyapti, ya'ni chap qo'ldan kuchaytirilgan tarmoq. AVL uchun chap qo'l plus, o'ng qo'l va chap oyoq yig'indisi minus.
AVF, bu yerdeki F, foot degan ma'noni bildiryapti, ya'ni chap oyoqdan kuchaytirilgan tarmoq. Chap oyoq plus, o'ng qo'l va chap qo'l yig'indisi minus. Demak, bu Eindhoven uchburchagi. Boshqa olim, Bailey, koordinatalar o'qini ixtiro qilgan. Demak, bu koordinatalar, Bailey koordinatalar o'qi hosil bo'lishini ko'rib chiqamiz. Demak, Bailey koordinatalar o'qi mana bunday 6 o'qli koordinatalar tizimidan iborat. Demak, 6 ta mana bunday o'q bo'lishi kerak. Demak, mana bu chiziq, ya'ni X chiziq birinchi standart tarmoq. Pastga qarab yozib boramiz. Bu chiziqni qo'yamiz. Keyingisi ikkinchi standart. Yana orada bir ta chiziqni tashlaymiz. Keyingisi uchinchi tarmoq bo'lib hisoblanadi. Endi pastda oyoq AVF, chap tomonda AVL, o'ng tomonda AVR. Demak, tarmoqni plus minus tomoni qanday yoziladi? Demak, AVL deb shu yerda yozdikmi? Demak, tarmoqni plus tomoni shu tomon, chiziqni bo'sh tomoni minus. Ana 3 deb shu tomonga yozgan bo'lsak, plus shu tomon, bo'sh tomoni minus. AVF demak, plus pastda, minus yuqorida va hokazo. Demak, boshqa tarmoqlar ham xuddi shunday. Tarmoq nomi yozilgan tomon plus, bo'sh tomoni minus. Demak, bu Bailey koordinatalar tizimi. Endi ko'krak tarmoqlarga kelsak, 6 ta asosiy ko'krak tarmoqlar mavjud. Bular V1. Demak, V1 qo'yiladi 4-chi qovurg'a oralig'i linea parasternalis dextra. V2 sariq, 4-chi qovurg'a oralig'i linea parasternalis sinistra. V3 yashil, V2 va V4 tarmoqlar orasida. V4 rangi jigarrang, 5-chi qovurg'a oralig'i linea media clavicularis sinistra. V5 linea axillaris anterior sinistra V4 bilan bir tekislikda bo'lish kerak. Va V6 binafsha linea axillaris media sinistra V4 V5 bilan bir tekislikda. Demak, mana shunaqa ketma-ketlikda ko'krak tarmoqlari qo'yiladi va EKG olinadi. Demak, bu asosiy ko'krak tarmoqlari. Demak, asosiy ko'krak tarmoqlaridan tashqari 7-chi, 8, V8 va V9-chi tarmoqlar mavjud. Demak, V7 linea axillaris posterior sinistra V4, V6 bilan bir tekislikda. V8 linea scapularis sinistra V4, V7 bilan bir tekislikda. V9 linea paravertebralis sinistra. Bu ham V7, V8, V9 hammasi bir tekislikda bo'lishi kerak. Demak, qo'shimcha ko'krak tarmoqlari orqa bazal miokard infarktiga bizga shubha paydo bo'lganda V7, V8, V9 tarmoqlar qo'yilib EKG olinishi kerak. Bu qanday qilinadi? Masalan, ko'krak tarmoqlarini yozib olganimizdan so'ng bemor o'tirgan holatda mana bu V1 elektrod qo'yiladi V7 joyiga, V2 qo'yiladi V8, V3 qo'yiladi V9 joyiga. Demak, V7 qizil qo'yiladi, V8 demak sariq va V9 yashil elektrod qo'yilib, qaytadan EKG olinadi. Ko'krak tarmoqlarining ham o'zining koordinatalar o'qi mavjud. Demak, chizamiz X, Y koordinatalar. Demak, mana bu chap tomon yuqorida 3 ta nuqta qo'yamiz va bularni markazdan
ötkazamız. Markazdan ötkazamız. Demek, mana bu pastki, bu V2. Yon tomondagi V6, ular orasida V3, V4, V5. V1 qan, ana bu V2 bilan V3-ni orasini o'lchaysizlar. Demek, mana bu yoqda nuqta qo'yasizlar va bu buni markazdan o'tkazish kerak. Bu bo'ladi V1. Ko'krak tarmoqlarda ham o'zining plus va minus tomonlari mavjud. Plus tomonlari tarmoq nomi yozilgan tomonlar plus, bo'sh tomonlar minus. Qisqacha tarmoqlarning hosil bo'lishi to'g'risida shu. Hurmatli yosh kardiologlar, talabalar, magistr, ordinatorlar, biz mana bu o'quv qisqacha darslarimizni o'zimizni shogirdlarimizni iltimosiga binoan tashkil etdik. Demak, YouTube'da o'zimizni kanalimiz mavjud. Demak, shu kanalga ssilkani ko'rishlaringiz mumkin. Bundan tashqari Telegram kanalimizda, Facebook'da qanday yangi yangiliklar, yangi darslar bo'lsa qo'yib boramiz. Sizlar ham o'z navbatida fikrlaringiz, yana qanday mavzuda ma'ruzalar eshitmoqchi bo'lsangizlar, iltimos qilardim, yozib qoldirsangizlar. Rahmat.